Mehmonimiz bor, juda ham chiroyli, go'zal. Men ularni Ko'zni quvontiradigan. Albatta, men quloqlarni ularni birinchi marta quvontiradigan. ko'rgan, boya model haqida gaplashgandik. Men ularni modelmi deb o'ylabman. Modelmi, modelmi? Men Jaydartirda model deyapman. Aslida model bo'lar ekan. O'shaning uchun O'qituvchimiz noto'g'ri o'qitgan ekan. Noto'g'ri o'qitgan ekan. Qara, qara, qara. O'zlaringiz. Hozir men o'zim. Nihol mukofoti sovrindori Irodaxon Allaberganova. Keling. Marhamat. Yuragimni to'rindasiz, nafasimni o'rindasiz, sevgidan to'lgan ko'ngilni yonimda bizindasiz. Yuragimni to'rindasiz, nafasimni o'rindasiz.